Bizani Barsik hozir ikkita smenaga ishga o'tgan mana. Toshdek qotib uxlayapti. Tavba qildim ey. Bitta ish qilmasa ham shular rosa uxlaydi, uxlaydi. Kim kirsa ham, kim chiqsa ham mana shu Barsik bilmaydi. Barsik, Barsik. Voy voy voy, ana ko'rdinglarmi? Bilmaydi bu. Uxlasa bo'ldi bu. Ana. Yotibdi mana. Барсичок. Hozir ikkita smena ish olgan bu. Oyligi ham ancha ko'tarilib qolgan. 5 million bo'ldi hozir buni oyligi. Sizlarning oyliginglar qancha bo'ldi? Sizlar ham 5 million olasizlarmi? Yo'q, hali ham 2,5 million olib yuribsizlarmi? Mana уже Barsik oldinda oyligi oshib ketdi buni.